otim bo'lmasa, o'choqda o't so'nib qoladi, yoqqani bir o'tim bo'lmasa, quchoqlar ham sovib qoladi uyda agar xotin bo'lmasa, kech kelganda tergaguvchi yo'q, bigiz barmoq tirgaguvchi yo'q, pul topmasang urolmaydi do'q uyda agar xotin bo'lmasa, bo'ydoqdek har tomon uchasan, xotin nimas yostiq quchasan, zato kunda bo'kib ichasan uyda agar xotin bo'lmasa, ham o'zing bek o'zing bekasan, o'z pulingga o'zing egasan, berkitmasdan nosing chekasan uyda agar xotin bo'lmasa, ko'zlarini lo'q qila olmaydi, nigohini o'q qila olmaydi, kayfiyatni yo'q qila olmaydi uyda agar xotin bo'lmasa. Aybni to'nkab zamon zayliga, ko'ngil bergin lubboy layliga, kelmasang ham tunda mayliga uyda agar xotin bo'lmasa. G'amu tashvish bilmaysan hech ham, ishing bo'lmas ro'zg'ordan ekam, har kuni kayf, har kuni bayram uyda agar xotin bo'lmasa. Zo'rg'a sahar o'nda turasan, keyin yuvinib sekin uyga surasan. Qo'l qisqa kim urasan uyda agar xotin bo'lmasa. Bir chiroyli ko'rkam edinga, oynadan bir qara vidinga, chida bo'lmas turib hidinga uydaga. Qittay qittay kunda olasan, ertalabdan pahmel solasan, butulkaga o'xshab qolasan uydaga. Hech narsaga yo'q layoqating, ishlasga hech yetmas toqating, rotim bo'lar yegan ovqating uydaga. Yoqalar kel, ko'ylaging g'ijim, tugmasi yo'q, dazmollanmasim, aytkin toza tutar seni kim uyda agar xotin bo'lmasa, ishdan kelsang yo'qdir salomlar, shirin so'z va shirin kalomlar, issiq ovqat bo'lmas taomlar uyda agar xotin bo'lmasa, kim senga ayt zahrim sochadi, so'ng erkalab bag'rin ochadi, xonadoning fayzi qochadi uyda agar xotin bo'lmasa, xotin borki beksan to'lasan, toza chotki mag'rur yurasan, inangni uch qo'rg'ondan ko'rasan.